Alisher Madumarov. Alisher Madumarov degan sinfdoshimiz bo'lardi qasam aka 89-90-yillar orasida. 30 yosh, Farg'ona viloyati, Farg'ona tumanidan. Assalomu alaykum Hasan aka, Husan aka. Savol javoblar rukni davom etayotganiga juda xursandmiz. Sizlarga katta rahmat. Savolim shundan iboratki, bir yilda agar dehqonchilik orqali 24 ming dollar topsak, shu pulni har oyda 2 ming dollar keladigan qilib qanaqadir tizimga solish imkoni mavjudmi? Nafaqat dehqonchilikda, istalgan sohada bo'lsa ham tushuntirib berishdi imkoni mavjudmi? Javob uchun oldindan rahmat tilar. Passiv daxot haqida gap ketyapti, menimcha adashmasin aka. Savolim shundan iboratki, bir yilda agar dehqonchilik orqali 24 ming dollar topsak, shu pulni har oyda 2 ming dollar keladigan qilib qanaqadir tizimga solish imkoni mavjudmi debdilar. Endi 2 ming dollar kelishi uchun 200 ming dollar domga tikishyaptida. Mana qarang, 200 ming dollar domga tikkan odam oyiga 1% kelsa arendasiga xursand bo'ladigan zamonlarda keldik. To'g'rimi Husan aka? Oyiga 2 ming kelish uchun. Oyiga 2 ming kelish uchun 200 ming dollar aktiv tikishi. 24 ming dollari bor odam 2 mingdan kelsin desa, sal o'zingizni nima bo'lib qolasizda, razachiravani bo'ladi. Aslida kichik bizneslar bo'lsa, mana nisha deydi, har bir odam o'zini qayerdan nimadan daromad topishini yaxshiroq biladi. Agar dehqonchiligingizni bilib 24 ming topayotgan bo'lsangiz, dehqonchilikning yonida chapga o'ngga yana nimadan qancha pul topish imkoniyatini siz yaxshiroq bilasiz. Masalan, Hasan akam DX'ni bilganlar uchun yoniga mamun qo'ysa, yana qo'shimcha daromad topish mumkin deydilar. Mandeli biznesida mamun qilib turgan bo'lsa, yonida man assortiment qo'shsam, yana qo'shimcha daromad topsak bo'ladi deymiz. Yoki mana hozir oxirgi 1 yil, 2 yil, 3 yil M-Factor loyihasi bilan har kun yashaymiz. Nimaladir, mana 10 ta loyihamizdan 8-tasi pul keltirmasa ham, 2-tasi pul keltirsa ham, lekin hozir yana mamun qilsak, qo'shimcha bittadan ham nima bir sim yarim sim topib turar ekan, mamundan ham nimadir topib turar ekan deydigan g'oyalar kelaveradi. O'shaning uchun eng yaxshi narsa bilgan ishga tikish kerak. Bilmagan ishlarga pulim bor desangiz, aqllilar kelib, mana buni qilsangiz zo'r bo'ladi, mana buni qilsangiz zo'r bo'ladi deydi. Pulingizni olib olguncha, bir oy, ikki oy haligi Ahmadboyga o'xshab pul berib turar ekan. Endi foydasini olding, zarariga ham sherisan deydigan holatlarni juda ko'pini ko'rganmiz, endi 42 ga kirgan bo'lsak ham. O'shaning uchun nazarimda agar dehqonchilikni yaxshi bilsangiz, shuni yonidan yana nima ishlar qilib topish mumkinligini biling. Masalan, men yana bir narsaga o'xshatish qilaman, mana qarindoshlarimiz, yaqinlarimiz yangi yil korobkalari sotishadi. Haligi novogodniy sovg'alar bo'ladigan korobkalar qilib sotishadi, ishlab chiqarib. Lekin buni sezoni faqat noyabr, dekabr oylari. Qolgan 10 oyda hozir mana paket bir narsalar sotishadi, chunki o'sha do'kon, o'sha assortiment bir narsa qilish kerak. Yangi yilda yangi yil nimalari faqat sezonlik narsada. Dehqonchilik ham odatda shunaqa. Bahorda ekasiz, bir narsa qilasiz, pishiqchilik paytida bitta ko'tarib olasiz. Endi o'sha dastmoyani boshqa payt, bilmayman, masalan pishiqchilikda haligi nimadir kuzda, nimadir bahorda, nimadir boshqa paytlar chiqadi-yu. Shuning uchun bilgan sohaga kiraverish kerak yoki bilmagan sohani sekin-sekin ob-havosini o'rganib borilgan ma'qul nazarimda. Mana endi qo'shimcha qilaman, anu kuni ham bir ikki marta eslatuvdim, yana yaqinda Shukur akam bilan ham ko'rishgandim, aytdim Shukur aka, sizdan besoroq so'ragan nayb yo'q, shunaqa kari 24ni bir ikki marta eslatdim, o'zi shunaqami desam, yo'q, haqiqatdan kerak bo'lsa hozir 40 ta mashinadan 20 tasi o'zimizniki, 20 tasi kimdir bitta Spark olib qo'yyapti, kimdir bitta nima olib qo'yyapti, haligi rastrochkaga berganda nima edi, Lacetti olyapti, Gentra olyapti, boshqa olyapti, kelishyapti. Bizani bugungi kunda 100 tagacha mashinamizni olib chiqmoqchi, biza ekspress 24ga o'xshab. Demak, men aytdim, texnicheski 5000dan 50 minggacha puli bor odamlarga, balkim u ham biza kapil emas, biza mas'uliyatini olmaymiz. Lekin nimada 2-3 ta nimani ko'rdim, mashinangizni olgandan keyin avtomat ham strahovka bor, xotirjamsiz, xudo ko'rsatmasin qanaqadir holat bo'lsa. Mashinangizni arendaga, ularga realizatsiyaga degandek arendaga berasiz, o'zingiz nimani orqangiz ko'rib turasiz, 30 kundan 30 kun sotiladimi, 30 kundan 10 kun sotiladimi, boshqa qiladimi, ular rentekar kari24 veb saytiga kirsanglar, prozrachni narx qo'yishgan. Siz mashinani bergan bo'lsangiz, mashinangizni bugun arendaga chiqdimi chiqmadimi chorraha nuqtai nazaridan, platforma nuqtai nazaridan berishyapti. 100 so'mga berayotganmiz, qanchadir mashinani egasiga qanchadir komissiyasini o'zligisi olib qo'yishyapti. Shunaqa bir uslugalarni yo'lga qo'ydik, endi 40 ta bo'ldi mashinamiz, 100 taga olib chiqmoqchi biz. 100 ta degani уже mana 20 ta, 50% o'zimizni mahsulot, 50% ko'chadagi pulim bor edi, mashinam bor edi.
chet eldaydim, kimdir Captiva'ni, kimdir Kia'ni, kimdir Lacetti'ni, kimdir Malibu'ni boshqani berdi ishda. Demak, men ko'rdimki, insonlar hattoki mashinamni yangilab olman, bozor past ko'rardi, undan ko'ra menga passivni dahod bersin deydiganlar ham bunga qiziqishayotgan ekan. Balkim qiziq bo'lsa, ular sohalarini bir tanishib ko'rganinglar yaxshiroq bo'ladi. Bu ham bir variant. Yaxshi, haqiqatan ham men ham o'sha kichkina summa endi kimlardir uchun katta, 5-10 ming, 15 ming, 20 ming shunaqa narsalar haqiqatan ham bugungi kunda Kari 24 ga bir murojaat qilib ko'ringlar. Shukrlik aka, Hasan aka, Husan aka savol javob formatda shunaqa nima qiluvdilar. Qiziq bo'lsa, bizda o'sha 5 mingmi, 10 mingmi, 15 mingmi ortirgan pulimiz bor. Nexia desiz, Nexia ketganman, Lacetti desiz, Lacetti ketganman, Cobalt desiz, Cobalt ketganman. Qaysi yaxshi ketyapti desiz, bular nima yaxshi ketayotganini bilishadi va matematikasi qaysi mashinadan taxminan necha pul qolishi mumkin, necha pul tomib turishi mumkin. Hali boshingizni og'ritib birovdan bir sim pul olishi o'zi qiyin. Bular endi bularni ko'zira shu to'g'ri arendaga berib, strahovkasini boshqa-boshqa joylarni nima qilib, yana haligi qanaqa qilib klientdan pul olish qiyinligini men bir kunda chiqib chiqqanimizda ko'rdim. Boshlarini og'ritib nima qilarlar? Bu ham masalan, men sabrim chidamaydi. Bu bularni ko'zirlari to'g'ri o'sha yerda foydani. Uni yaxshiligini qattiq ko'rdim. Masalan, Husan aka bir yil Gaudi qilaman deb Xitoydan Aberdeen olib keldi. O'zlari ishlamagandan keyin u 40 mingga yaqin tikkan pullari metaldan bo'ldi. Kimlardir uyga tikyapti, kimlardir kamazga tikyapti, kimlardir likvid molga tikyapti deb mazza qilmasa, u molni sotib olmay qiynalib o'tiribdi. Astachi narsa bo'lsa ham, skitka bilan bo'lsa ham, zanjirga sotib olib, pulimni chiqarib yuboring. Mashinaga mabodo mazza qilmadim desangiz, boyagi Nexia'dir, Gentra'dir, likvidni oqdir, qoradir rangini olib qo'ygansiz, aka, sraz pul kerak bo'ldi desangiz, bugun ertalab xohlasangiz, kechgacha klient bor. O'sha kundagi bozor narxini, real narxda yaxshiligini aytdim, yo'q, yaxshi. Model ekan bugungi kunda ko'chada aka 5 ming bor, 20 ming bor, 50 ming bor pulim bor deganlarga yaxshi model ekan degan holatni ko'rding. Endi kuzatuv sifatida balkim shu haqiqatdan ham sababchi bo'lsak yoki o'sha Kari 24 ga mashinasi bergan insonlardan oki kim bergan, o'shalarning fikrini olsam bo'ladimi desanglar to'g'riroq bo'ladi. Hatto Shukr akamga ham o'sha kun shu narsani tavsiya qildim. Siz o'zingiz menga hozir aytsangiz, men sizga ishonaman, ikkilanaman. Lekin sizga 20 ta mashinasi bergan odamlarga o'shalarning telefonini menga bering, men bitta shuni oldan o'tay. Haqiqatan ham yaxshimi, yomonmi? Yaxshisi ham, kamchiligini ham aytsa desa, men ishonamadi. Shunda o'kib bitta Captiva ham bor edi, bitta Lacetti ham bor edi, bitta Nexia ham bor edi, o'shani. Farqi yo'q, men pulim bor. Qaysinga tik desangiz, o'shani tikaman. Qaysinida qada voy desanglar, ular aytgan narsani olib tikib, shuna qilish mumkin. Xohlaylar yangi mashina, xohlaylar BMW mashina.